O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Ozarbayjon Respublikasi Prezidenti Ilhom Aliyevning taklifiga binoan amaliy tashrif bilan ushbu mamlakatga jo'nab ketdi. Avval xabar berganimizdek, davlatimiz rahbari Baku shahrida Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyotlari uchun maxsus dasturi SPK 1-chi sammitida ishtirok etadi. O'zbekistonning tashqi siyosati hamkor mamlakatlar bilan ikki tomonlama formatda ham xalqaro tuzilmalar doirasida ham faol muloqot va samarali sheriklikni nazarda tutadi. Davlatimiz rahbari o'zining har bir xorijiy tashrifida xalqaro maydondagi aloqalarni yanada faollashtirish va barqaror o'sish maqsadlariga erishishga qaratilgan qator muhim taklif va tashabbuslarni ilgari surmoqda. O'zaro hamkorlikka asoslangan nufuzli tuzilmalar orasida Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyotlari bo'yicha maxsus dasturi ham alohida o'rin tutadi. Eslatib o'tamiz, mazkur dastur 1998-yil mart oyida Toshkent deklaratsiyasiga muvofiq tashkil etilgan. Mintaqada iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirish va mamlakatlarning jahon iqtisodiyotiga integratsiyalashuviga ko'maklashish mazkur dasturning asosiy maqsadi hisoblanadi. SPK dasturi ishtirokchi davlatlari O'zbekiston, Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkmaniston. Yevropa iqtisodiy komissiyasi hamda Osiyo va Tinch okeani uchun iqtisodiy va ijtimoiy komissiyasi ko'magida 25 yil davomida savdo, transport, energetika, suv resurslari, innovatsiyalar va texnologiyalar, ekologiya va gender tengligi sohalarida umumiy qiymati 100 million AQSh dollar bo'lgan 400 dan ortiq loyiha amalga oshirildi. Ta'kidlash joiz, O'zbekistonning SPK doirasidagi hamkorligi 2020-yildan boshlab faollashdi. Mamlakatimiz ishlab chiqarish kooperatsiyasini chuqurlashtirish orqali mintaqalar aro qiymat zanjirini yaratish, o'zaro investitsiyalarni rag'batlantirish, qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish dasturini ilgari surish, logistika infratuzilmasi loyihalarini birgalikda amalga oshirish orqali mintaqada vodorod energetikasi, transport va tranzit salohiyati, yagona tariflar va o'zaro transport imtiyozlarini joriy etish kabi yo'nalishlarda hamkorlik dasturini ishlab chiqish tarafdori hisoblanadi. 24 noyabr kuni Ozarbayjon poytaxti Boku shahrida bo'lib o'tadigan Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo mamlakatlari iqtisodiyoti bo'yicha maxsus dasturining 1-chi sammitida davlatimiz rahbari ishtirok etadi. Ekspertlarning fikriga ko'ra, ilgari suriladigan yangi tashabbuslar ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Tadbir kun tartibidan dastur doirasidagi ko'p tomonlama hamkorlikni yanada kengaytirish, mintaqaviy loyihalarni qo'llab-quvvatlash uchun maqsadli fond tashkil etish, transport yo'laklarini raqamlashtirish uchun yo'l xaritasini qabul qilish, ishbilarmonlik tashabbuslarini ilgari surish va boshqa masalalar o'rin olgan. Tashrif tafsilotlari bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.